Hammaga salom bolalar, men sizlar bilan Blue. Bugungi videoroligimizda bolalar men survival qilamiz. Mana shu hardcore'da o'lganimizgacha bolalar 100 kun bolalar bir ikkita muammolar bo'lib qoldi. Bu yerda 100 kunni o'zi yo'q. Bu yerda 100 kun qaysi biriligini bilmayman. Buni topib balkim qo'yib qo'yarman. Telegram kanalimga bolalar men narsa jo'nataveraman. Shu Telegram kanalimda ko'rsalaringiz bo'ladi. Bo'lmasam bolalar video boshlanishidan oldin like bilan podpiska kutib qolaman sizdan. Telegram kanalimga ham bolalar. Ha bolalar, bugun bizlarga вообще kanalda anaqasidan tushungan bo'lsalaringiz kerak bolalar. Настройки, пакет ресурсов, несовместимо. X-Ray Ultimate bolalar, baribir 100 kunimizga nimadirlar qo'shishimiz kerak, to'g'rimi? Ha bolalar, endi videomiz endi sal cheaterskiy bo'ldi-yu, bolalar like bosib qo'yingizlar, lekin bolalar cheatli ishlatishni maslahat bermayman. Bo'lmasam bolalar, men cheat yoqqanimcha sizlar like bilan podpiska bosib qo'yingizlar bolalar. Va bolalar mana ko'rib turibsizlar. Bizlarni qayerida narsa bor, qayerida yo'q. Bolalar, manada hozir bizlarga bu kerak, verstagim ana u joyda ekan, как раз bolalar endi bir ikkita resurslar qilib ol. Bolalar, meni qaysidir videomda muzika, pogoda, mana ovozini общий 5% qilib qo'yaman. Sizlarga ham xalal bermasligi uchun menga ham bolalar. Va bolalar bizda birinchi jelezamiz уже qo'limizda. Aha, bolalar esimda emas. Yo'q. Ha, bolalar Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yingizlar. U yerda konkurs, xudo xohlasa, Telegram kanalimda 10 ta podписчик bo'lsa, obunachi bo'lsa, men bolalar konkurs qilmoqchiman endi akkauntlarga. Masalan, verstak X-ray ishlamay qoldi. Ha, ana ekan. Ha, bolalar, voy bolalar, ha, железный kirkam bor ekan, endi baribir ham qilib olish kerak. Bolalar, bugungi biz almas topishimiz kerak. X-ray agar yordam bersa, almas topamiz. Ha, ну, bolalar, baribir almas hammaga kerak. Bolalar, uyimiz bormidi yoki yo'qmi? Balkim bolalar bo'lishi ham mumkindir, bo'lmasligi ham mumkindir. Baribir qurib olamiz bolalar. Fay, bu ham sindi. Yosh mumkin. Mayli bolalar, tak. Tak, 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 aha. Bolalar naryoqda olmos ko'rdim. Bizlarga olmos hali kerak emas. Bizlarga ki, o, mana bu. A, bolalar. Ha, bo'ldi bola. Bu adashmasam bu yerda uyimiz bor, chunki men bu versakni qo'yganimni bilaman. Tak, bizlarga nimalar kerak? Menga adashmasam ikkita kirka kerak. Tak, bola mana qarangizlar, mana bu yerdamidi vxod bor edi. Mayli bola, biz uni kutmaymiz, biz главныйsi ko'mir, shu narsalar bilan uyga sog' omon yetsak bo'ldi. Ha, na bola. Tak, mana hozir tak ko'mirlar. Bola, yozgi kanikulda kimlar o'tkazmoqchisizlar, nima sarguzashtlar bo'ladi, shuni kommentga yozib qoldiringizlar bola. Albatta kutaman. Endi menga ham qiziq, kim qayerda o'tkazadi, kim nima qiladi, shu menga qiziq. Ha, tak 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 tak. Mana pastda temir bor. Tak, lavaga tushib chiqish kerak. Ha, lavaga. Tak, olmoslar. O, mana bolalar, creeper tag'a turibdi, creeper tog'a. Ha, bolalar, men 4G versiyasini ishlatyapman. U versiyada ekran yaqinlashtirsa bo'lardi, yaqinlashtirsa bo'lar edi. Hozir ovqatimiz ham yo'q. Bitta nonimiz bor, nonimiz bor. Tak, nega bu yerda turibdi? Ana shu lavani oldigacha bor olish kerak. Lava qani? Так, настройки графики, ana mana Chankov. 6 qilsakchi, Chanko. Ko'rinsa kerak. Ha. Yo, baribir ham X-rayda bola agar kim ko'rgan bo'lsa, yo-moyo, anaqa bor ekan. Kim ko'rgan bo'lsa, meni bitta videom chiqqan edi. Agar kanalga qo'ygan bo'lsam, menda bir ikkitalar ko'rgan bo'lishi kerak. X-ray haqida video olgan edim. Albatta u videoni o'chirib tashlaganman. Endi bolalar baribir o'chirish kerak edi. Hozir bolalar mana bu yerda biza uy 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 bolalar ko'rdilaringizmi bolalar? Dak, hozir bizlar chisti toza qo'llar bilan nima qilamiz? Almazni olamiz. Bu yerda yursak bo'ladi. Voy, suv ekani jigar. Qani qani oppa, demak bu yerlar suv bo'lsa, qani dak. Adashmasam, mana bundan keyin aha. Mana bundan keyin, ha bo'ldi mana. Tak, lazurit, endi biza mana buni tashlaymiz, buni. Palga ketdi-yu. Tak, obsidiantimizda bor ekan bolalar. Bu ha, bu hali bu dunyoga hali kirganim ham yo'q. Mana shu boshqa videolar chiqarib. Tak, mana bu kerak emas. Glina plot kerak bo'lib qoladi. Menga lazurit kerak emas. Tak, bo'ldi. Olmasim, qani meni olmasim. Tak, уже ana obsidian bo'ldi, bo'ldi уже. Aha, demak bu yerda lava, demak just lava. Qarab, bu obsidian ekanda. To'xta, obsidian qayerdan keldi? Ya bolalar, uzr so'rayman. Cho'tta xotira bilan netto. Tak, qani ni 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 ni. Uy uy uy, bola, naryoqda ham almaz bor. Tak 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 tak. Qani ya? Uy, naryoqda ham bor bola. Mana shu tarafga biza tak proxodcha ochib qo'yamiz. Mana bu tarafdan oy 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 bola, birinchi almazimiz. Tak, qani qani достижение, достижениеda oy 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 bola, birinchi almazimiz. Ey, chat qani? Ha, bo'ldi, bo'ldi bola, men tushundim. Ha, u kuni serverda video olayotganimda bir ikkita sabablarga ko'ra videoni yarimlari o'chib qolaverdi. Shundan keyin bitta zona skachat qilib, agar ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, hozir mana shu tepada paydo bo'ladi mana shu video. Biling, nega bunaqa qilib ketyapman? Hali ketishim ham bor-ku. Tak, tak, tak. Bolalar, obunani bosaveringizlar, bizlar yozgacha. Endi yoz deganda 1-iyunda boshlanadi-yu, yoz, to'g'rimi? Ha, mana shu yozgacha 500 ta obunachi bo'lishimiz kerak bolalar. Уже yozga ham уже kamgina vaqt qoldi bolalar. Tak, meni almazlarim уже 13 ta. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Qayerdandir proxod qilganmi? Ha, mana. Meni almazlarim kutyapti. Ehe, bu yo naryoqda ham almaz bor bolalar. Yo-mayo. Bugungi bola mana shu almazlarni хотя бы 25 ta qilishgacha urinib ko'raman. Va bola yana yonimizda paydo bo'ldi. Yana 4 ta 4ga 4 hozir. Biling, adashib ketdim. Ha, 18 ta olmos bolalar. Yo-mayo, keyin bola bu olmoslarni kuchaytiramiz, ko'p narsalar qilamiz, короче. Ha, bolalar, agar kimdir survivalga qo'shilmoqchi, bu zonani tashlab yuboraman. Ha. Telegram kanalimga va hamma endi ochib ko'rsa bo'ladi. Albatta 100%. Tak, вот так вот. Ha, va mana. Ha. Tak, bo'ldi, tak. Boyagi yo'ldagi almazlar. Mana bu yerda almazlar bor edi. Keyin mana bu zolotani ham olishimiz kerak bolalar. Biza full hamda chiroyli uy qurishimiz kerak. Mana shu o'zimizlarni nomimizga qarab. Ha, bolalar, buni kunini o'zim ko'raman. Vay, bolalar, suv ekan. Yi? Bu yerda yoqdimi? Aha, bo'ldi. Ya. O'yin qilyaptimi? Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Tak, ne qilamiz? Iya. O'yin qilyaptimi Minecraft? Tak, tak, tak. Olmoslar. O, yana to'g'rayda bor. Bolalar, olmos turgan joyda meni ko'zimga yana olmos ko'rindi. Agar kim ko'rgan bo'lsa, kommentda mana shu joyda pauza qilsin. Yo, bu almazni emas, boshqa almazni. I bunday qilganda hozir mana bu almazni ham emas. Bu bilan bu almazni emas. Vallahi вообще. Yo'q, nima bo'lyapti X-rayga? Mana o'sha bola o'sha kech bo'libdi. Mana osmonda oy chiqib turibdi. O'sha 24 ta biz 25 ta degan edik. 25 ta degan edik. Yaxshi bolalar, mana qildik. Bolalar, bu faqat birinchi kunga, mana shu videoni tugagunicha bo'ldi bola. Mana shu dak, mana bu yerda almas ko'rgan edim. Bola, boyagi almas ko'rinmayapti. Tak, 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 tak. Bola, adashmasam bu zonada uyimizda bo'lishi kerak. Adashmasam. Hozir bola uyda ham ko'rsatamiz o'sha video, o'sha mana bola, bizlarga kerakli summali almazlarni yig'ib oldik. Ha bola, endi baribir boy bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? Ha. Endi tak bola, hozir endi mana paketdan anaqa o'chirishimiz kerak. Tak, короче, bola, hozir bazar topdim. Adashmasam bolalar, mana shu tarafda mana fakillar qo'yilib ketgan. Ha, bo'ldi bola, ha, mana esladim, ha, bo'ldi, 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 bolalar, hu hu. Tak, ha, mana bu tarafda turgan edik, uyimizni u yonida, bizardi, anamiz bor edi. Uy, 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 uy. Uy, bola, ko'zlarini silab o'tadi. Tak, tez, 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 tez. Yoshkin ko'l. Mana bola, naryoqda uy bor edi. Voy bola. Yo'm-mayo tayoq yeb. Bola, mana qarangizlar. Yo'm-mayo bola, no mayli. Da, qarangizlar, o'sha bugungi narsalarimiz bu. Ha, boya bola olamdan chiqayotganda buni oldim. Buni hisobga olmaymiz. Almas bo'ldi bola shu. Da shit, baribir ishlab olish kerak bo'lmasa bola. Men sizlar bilan xayrlashaman, men sizlar bilan Blue bo'ldim. Bugungi videoroligim agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bilan podpiska kutaman bola, hamda Telegram kanalimga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Mayli, xayr.